Agar shu DPK mahsulotimizni sinadigan yoki yoriladigan bo'lsa 100 kvadrat metr bizdan sizlarga hadya. Hozir sizlar bilan 3 xil DPK mahsulotini crash test qilib ko'ramiz. Birinchisi Xitoy eng qimmat, eng sifatli mahsuloti. Ikkinchisi o'zimizda chiqayotgan boshqa korxonaning mahsuloti. Uchinchisi o'zimizning sifatli mahsulotimiz. Bu crash testimizni 2 xil etapdan iborat bo'ladi. Birinchisini bolg'a urib ko'ramiz, ikkinchisi esa oluvda yoqib ko'ramiz. Birinchisi o'zimizda chiqayotgan boshqa korxonaning mahsuloti. Mana ko'rsanglar bo'ladi, ezilib ketdi. Ikkinchisi Xitoy eng sifatli va eng qimmat mahsulotlardan bittasi. Uchinchisi o'zimizda chiqayotgan eng sifatli mahsulotlardan bittasi. Mana ko'rsanglar bo'ladi, mahsulotimizga hech narsa qilmadi. Endi buni ikkinchi etap olov bilan tekshirib ko'ramiz. O'rtoqlar, mana crash testimizning natijasini o'zingizlar ko'rdinglar. Agar kimga shunaqa sifatli mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga murojaat qilsanglar bo'ladi.